Mana akalar qo'chqor ishqibozlari uchun sizlarga sotiladigan qo'chqorlarimizdan ko'rsatib o'tyapmiz. Hozirda akamiz bilan gaplashib qoldik. Bularimiz kreditga olinadigan yo'llari ham bor ekan, kreditga ham berishar ekan. Bular hozir qo'chqor, yemlaydigan-a bular? Yemlaydigan qo'chqorlar. Bular necha pul aka narxi? Ularmi? Sotishingizga yopishtirib qo'qitmaydigan qilib ayting aka narxlarni. 26 dan. 26 dan kami bor. Kami bor. Chadan tushib beramiz. 26 dan chadan tushib beradilar. 2.5 ni pastda bitadimi aka, telefon qilayotgan odam haliga nima qilyapti? 50 mingdan tushib beramiz. 25.5 dan. 50 ming. Bor 25 dan ham qilib beraman. Ha, 25 dan ham qilib berar ekanlar. Xudo xolasa unisini endi telefon qilganingizda kelishaverasiz. Asosiysi men bo'ladigan narxini so'rab qo'ydim. Edilbek, Bishkek. Bishkek qo'chqorimiz deyaptilar. Yosh qanaqa bo'ladi aka? Qo'zi hali. Hali qo'zi. Rosa boqadigan kilosi ham bordir, 70 ga boram, bormaydimi? 70 dancha o'tadi. 70 70 hisoblashaverar ekanlar. 70 hisoblayverasizlar. Kreditga qanaqa hisoblaymiz aka? Kreditga mana shu xolasalaring kiloga, xolasalaring truni gaplashamiz. Uni qanaqa qilib to'lanadi aka? Bank orqali. Bank orqali. Uni oyma-oy to'lanadimi aka? Oyma-oy, bank orqali. Misol aka, hozirda savol tug'iladi, kreditga olsak, bu naqd pulga olganda qimmatga tushib ketmaydimi bizga? Bitta undan bo'ladi. Nima aytsangiz, 3 yil bo'ladi-da kredit nimasi? 3 yil, ha. Hali chorvachilik hali aytyapti-yu, o'zimizni ham boshi nimamiz chorvachilik qilish deyapti. Nima qo'ydi, olib ko'paytirib foydalan deyapti-yu. Ha. O'shani hisobiga bitta oshadi, lekin puli bitib but bo'lib qoladi-da. Ha. Bankka mayda chuda qilib to'lavoradi. Mayda chuda qilib to'lavoradi. Misol aytganim, hali naqd pulga olsak, misol 2 million bo'ladigan bo'lsa, kreditga oladigan bo'lsak, qimmat olib ketmaydimi? 3 millionga borib qolmaydimi degan. 2 millionlik qo'y 3 million bo'lmaydi. Bo'lib to'langanda ham, ha? Bo'lib to'langanda 2 millionlik qo'y 3 million bo'lmaydi. Nimaga? Nech pulga oldingiz? 27 berdi. Ana akalar 27 ga beribdi. Haliga to'lovimiz. Xolasalaring qo'chqor, xolasalaring kiloga esa kiloga, bolali ham bor, bo'g'oz ham bor, hamma turidan bor-da. Kreditga olaman degan odamga. Kreditga olaman deganlarga. Aka, telefon nomer qoldiraylik. 90 li. 163. 92 92. 92 bo'lmasa aka, telefon qilishadigan bo'lsa, xudo xolasa qimmat aytmaysan anglar. Aka, xudo xolasa sizdan nima? Xudo xolasa bo'ldi. YouTube'dan ko'rib telefon qilyapmiz degan bo'lsalaring, xudo xolasa qimmat qilmaydilar. Kiloga aka, nechta pul qo'yib beramiz? 55 mingdan qo'yib beramiz. 55 ming. Cha qimmat bo'lmasmi aka? Yo'q, kreditga-da u. Uni kreditga. Naqqa necha pul qilib beramiz? Naqdga kelishamiz. Unisini kelishlar. El qatori qo'yib beraverasiz. El qatori qo'yib beramiz. Baraka topidan qildi. Bo'l, telefon nomerni qoldirdik. Yana bola xolagan qo'yingizdan qilib beraverar ekanlar, mana. Murojaat qilinglar, akalar kreditga. Billiga qo'zi desalar, qo'zi ham. Qo'ziga ko'pchilik ishqiboz bo'lyapti aka, qo'zlar necha pulda atrofida bor hozir? 1 milliondan tortib 2 milliongacha bor. Qo'ziladi o'zi. Qo'ziladi o'zi 1 milliondan to'g'ri 2 million 2.5 milliongacha borgan. 2.5 millionlari endi zot tozalar shekilli. 2 milliongacha deyaveraylik, 2 millionlik. 2 milliongacha bo'ldi. Murojaat qilinglar, dastakalar ham bor-a. Dastakalar bor, qilib berar ekanlar. Dastakalar qilib berar ekanlar.